Qadirli tamoshabinlar salom. BBC'nin haftalik miros barnomasiga xush kelibsiz. Bugungi barnomamizda onlayn dars o'qiş mavzui haqida so'z yuritamiz. Taliban Afganistondagi qizlarni ta'lim va tahsildan mahrum qilganlaridan keyin faollar qizlar uchun onlayn dars o'qiş imkoniyatlarini yaratishmoqda. Bu rejani amali qilishda dunyoning bir qator mo'tabar bilim yurtlari ham hissa qo'shishgan. Iqtisodiy inqirozga yuz tutgan Afg'oniston kabi mamlakatda onlayn dars berish qanchalik samarali? Hamda chekka mintaqalarda bunday imkoniyatlardan qanday foydalanish mumkin? Men ayni savollar bilan ta'lim xususida katta tajribaga ega tashabbuskor Abdurrashid Rishodga murojaat qildim. Salom, sizga va BBC O'zbek barshini tomoshachilariga. Albatta hozirgi oxirgi paytda Taliban bu xotin-qizlarni dars o'qishdan mana qilish bir katta muammo, siyosiy muammolardan birisi deb tushunamiz. Kelamiz onlayn mavzusidagi bu onlayn shaklda bir tadod muassasalar, universitetlar hozirdagi Afg'onistonda onlayn shaklda ta'lim qiladi. Ta'lim tarbiyani sifatida ta'sil va o'quv maktablar sifatida ko'p bir yangi padida bo'lgan va oxirgi paytda mana bu 2019dan so'ngra bu pandemiya, bu koronavirus o'rtaga kelganda insonlarni majbur qildiki, universitetlarni majbur qildiki, hamma onlayn shaklda ta'lim qilsin. Albatta har bir padida o'zidan ayblari ham bor, yaxshiliklari bor, yomonliklari ham bor. Albatta men onlaynda birta tarafdorlardan Afg'onistonda eng qattiq shaklda edim. Bu chunki onlayn bizga ko'p katta savollarni o'rtaga keltiradi. Bu savollardan birisi tahsili xazinalar ozayladi, zamonlarimiz ko'p shakl yaxshi shaklda mudriyat bo'ladi va har zamonda o'sha nima ingliz tilida flexibility bor, nima shaklga qaysi zamonga dars o'qiysiz, zarurlarga qobiliyatsiz. Portallarga ma'lumotlar borib, uni har zamon o'qib, ko'rib chiqa oladi video shaklida yo PDF shaklida, sound shaklida, sado shaklida. Ammo va odamlar yeta oladi istagan ustozini har qismati dunyodan bo'lsa, uni darsini ola oladi. Siz bir mavati o'sha physical campus yo campus o'sha nima desa, o'sha universitetga shakli fiziki bor, siz o'sha majbursiz o'sha shahrizdagi odamlarni gapiga quloq solsangiz, o'sha shahardan tashqa hech bir insonlarga rabita qura olmaysiz. Ko'p bola yaxshiliklari bor, ammo ayblardan birisi ki, mana bu ijtimoiy shaklga insonlar bir-birimdan o'ltirib, ya'ni ijtimoiy shaklga bu sinfdosh, o'rtoqdoshlar uzoq bo'ladi. Bu bizni ijtimoiydan nima qiladi? Albatta bu mavzuni ham oxirgi texnologiya, virtual texnologiya hal qilgan bu qaziyani. Metaverse to yangi bir padidadi, internet sohasida yangi bir padida. Agar bu metaverse o'rtaga kelsa, fikr qilingki, bu muammoni ham hal qilib 195 o'sha fiziki shaklga, huzuri shaklga insonlar bor dars o'qisa, ayni shaklda yaratadi. Onlayn bir mavzuga ko'p jiddiy tamom dunyo uchun va tamom kishilar uchun. Ishtiyoqmandliklar ko'p, bilim yurtlar orqali xorijdagi bilim yurt, mo'tabar bilim yurtlar bu onlayn dars berish rejasini yo'lga qo'ymoqchi. Endi Afg'onistonda buni internet ham ishlamaydi. Qanday bundan foydalanish mumkin deb o'ylaysiz? Biz agar onlayndan istifoda qilmagan holatda boshqa yo'limiz yo'q, boshqa alternativ yo'qki biz undan istifoda qilsak va biz davom bersak. Xo'p, dars o'qishda o'zini shu ogohlik, bilim o'qishda ikki tane hadafi bor. Birta hadafi buki siz bir narsani o'rganib, bir munavvar inson, bir zarfiyatli inson bo'lasiz. Ikkinchisi nisa bu certify, o'sha nima desa, shahodatnoma, bir sanadingiz bo'lsa-ki, borib kelajakda bu san'at bilan siz ish olib, oilangizni iqtisodiy shaklda ko'mak qilib, o'z zindagingizni o'tkazasiz. Xo'p,
endi kelamiz xotin-qizlar Afg'onistonga mana bo'lgan dars o'qishdan hanuz ham bir umidvorlik borki kelajakda mumkin dunyoni fikri bilan yo islomiy kishvarlar mamlakatlar ancha kelib ketishi ko'p bo'lib shu vaqtlarga shu qaziya uchun ko'p bo'lgan konferensiya islomiy ham bu mavridga o'z fikri bor ko'p bo'lib madrasalar ko'p bo'lib joylardan ses chiqib to'xtabdi umidvormanki bu mavzuni Afg'onistonda hozirgi hukumat qilayotgan Taliban bir bor digar bu mavzuni tegishtirsa ammo mavzu buki agar vaziyat shunday shaklga kelsa onlayn o'qish bilan so'ngra bu olgan san'at olgan o'qishgan mayzi kelib idoraga yo bir xususiy sozmonga ishlatilmasangiz ham so'ngra ko'p pul foydali bo'lmaydi angiza o'rtadan ketadi angiza o'qish ham bir kichik qiz bo'lsin chibacha bo'lsin kala men tib o'qiyman doktor bo'laman men bir injener o'qiyman soxtimon tuzataman deydi yo bir management soha iqtisod sohasiga o'qib bir mudir bo'laman deydi agar kelajakda shunday bir orzuga ega bo'lmasa bu o'qish tanho ogohlikka qoladi siz bir odam ogohsiz ammo sizdan ish olinmaydi korburdingiz yo'q ya'ni insonki bir motar yaxshigina motar Afg'onistonda hozir toza motar chiqqan shuna bir maqbulgina motar ammo haydamasangiz bu motarligidan chiqadi har inson jamiya bir ogohlik topib qoladi na undan istifoda qilib bo'lmaydi o'sha korburdi shakliga bo'lmaganda angizalar o'rtadan ketadi shuning uchun bizga na tanho o'qish balki ish berish soha ham Afg'onistonga to'xtatilgan agar ish berish soha hozir bo'lsa ham onlayn nimalari ko'p bizga natija beradi o'shanday ham bo'lsa yana biz harfimiz do'st xotin qizlarga singillarimizga bu emas to'xtatib qo'ysa dars o'qishda ilgaridan tolimlar keldi yo bir shaklda tolibon o'rtadan ketdi yoinki bu davr kelgan yo jamiya o'rta dunyo qanoat beradi tolibon yo tolibon o'zlari qanoat bo'ladi yo bir shaklda hozirgi sharoitga qaraganda bir ikki uch yil qadigan men fikr qilmayman bir nizomiy shaklda bir guruh kelsa u pas Afg'oniston bo'lsa hozirgi bosh bo'lgan hukumatga dunyo taomil qiladi dunyo suhbat qiladi toki xotin qizlari dars o'qishi ochilsa va eski shaklda opa singillar o'z o'sha hadaflariga o'z maqsadlariga harakat qiladi endi Rishod janoblar mana siz ta'lim sohasida ancha tajribaga egasiz endi mana siz aytyapsizki internet orqali ham dars olish unchalik ijobi bo'lmasa mumkin chunki mana Afg'onistonda internet ham yaxshi ishlamaydi buning yonida shu xotin qizlar savoddan mahrum qolmaslik uchun yana nima qilishlari kerak qishloqlarda mahallarda tumanlarda ikkita uchta farohon o'rtaga kelsa bittaku mana shu internet orqali boj internet Afg'onistonga zaif yana guzora qilib bo'ladi ya'ni u shaklda boshqa mamlakatlarda onlaynda ta'siri bo'lsa Afg'onistonga o'rga 100 bo'lsa 50 ham bo'lsa biz o'sha bo'lmagandan qadar shuni davomi nima ikkinchi farohon shuki har o'yga bir bosavod bor o'sha o'yini dars berib savodga ega qilsa amsoyasi shundoq bir qizgina bir narsani tushunami amsoydagi qizni o'rgatib to'xtasa bu yana man ilgarigi so'zimga qaytaman bir ogohlikda jamiya ogoh topadi va bir zarfiyatga ega bo'ladi ammoki bu zarfiyatlar ish olmasa mayda mayda o'rtadan ketishi mumkindi bir nasl ikki nasl agar shunday shaklga kelsa Afg'oniston ancha qiyinchiliklarga qoladi va shuki hozir har kimiki bir narsani bilib o'z qiziga o'z hamshasiga dars berib to'xtagani ikki holatga biz aytolamizki qizlarni bir miqdor ilgari fikrini zarfiyatini ilgarishi uchun biz nima qilsak va boshqa bir mavzu borki masalan hozir uncha ham noumid bo'lmasa nima ishga bu ish lahozdan internetga ishora qildingiz rus hindistonni
ko'proq Bangladesh, Hindiston va Chinga yigitlar tamom projelarini online shaklida Amerikadan oldi. Mana bu kompyuter sohasida freelancerlar bor, bir zarfiyati bor, bir tanesi bor, bir tane typing yaxshi, bir ta proje bitkiladi, bir ta bir zabonni biladi. Qarang, hozir ish tanho Talibonning idorasi emas. Omonlarga qaraganda dunyoga 1% tamom dunyo hukumatga ishlaydi. Boshqa hammasi sektor xususiyga yovuz ish bilan yo boshqa bir sohaga faoliyat qiladi. Ya'ni qaror bo'lsa biz tasavvurimiz bu har kim dars o'qib yerda bor bir mudir bo'ladi hukumatga bu eskidan ham men shu mavzuga nima emas edim. Muvofiq emas edim. Muvofiq bo'lmaganda hatto o'zim bir kun ham hukumatga ishlamaganman. Bir kun ham ma'muriyat qilgani yo'qman hukumatga va hech vaqt ham darxost berib borganim yo'q mana bu mudiriyatga. Dalili bu xo'p dashkam ish bor, qaror emaski hamma bor hukumatga ala mudir bo'lgan, ala ma'mur bo'lgan. Bu vaziyatga qanga 1% tamomi dunyo hukumatga ishlaydi. Omorlarga qaragan o'sha bir kitobga yozilgan edi. Bu qancha daqiq emas, daqiq emasligi shuki, bu kitob o'sha padar puldor, padar bepulga yozilgandi, o'sha eng mashhur kitoblardan birisiki sotilgan dunyoga. O'shalarga yozilgan 1% mardum nimaga hukumatga ishlaydi? Ma'nosi buki, biz agar biz infrodi shaklga zarfiyatlarimiz ilgari qilsak, mana shu men siz mana shu bular faqat bir o'toqda ichib o'tirganday suhbat qilib o'tiribmiz. Hozir tamom ishlam dunyoga onlayn bo'lgan. Mana shu pandemiyadan keyin onlayn shaklga har kim o'z joyidan nima qiladi. Va onlayn ishni dalili shuki, bir vaqt bo'lmaydi, vaqt xazinasi kam bo'ladi va muassirroq hatto tamom bo'lgan onlayn vazifalarni. Bu uchun meni payon berolmayman qaysi bir muvqifga emasman ki men payon bersam. Shuncha fikrimda aytamanki, hech bir zamonda nomidlik bo'lmasligi kerak. Mana shu siz zarfiyatga ega bo'lgandan keyin siz Afg'onistonga o'tirib, siz qayerdan desangiz, proje ola olasiz, proje ishlay olasiz. Mana hayot men 2 yil ilgari, 3 yil ilgari do'stimiz birisi cvplan.com, plancv yo cvplan.com tuzatdi. Qayerdan maymalarni ichiga o'tdi va u katta bir veb-sayt tuzatdi. Amin Jalol degan do'stimiz. Men bir misol bersam. U ham o'sha tuzatgan produkt, o'sha mahsulini Amerikadan, Ispaniyadan, Yevropadan istifoda qiladi, o'shadan pul pardoz qiladilar. Ya'ni bir dona misol, bundan 100 dona misollarni biza bera olamizki, yo Yerotga ko'p yigitlar Yerotga qaraganda boshqa voyalarga Yerotlar ham yaxshi istifoda qiladi. Shuning uchun 100 dona fikri jadid, vazifa jadid internetdan topiladi. Bu ki odam ketsa bir daftar yo bir davlatga ishlayman desa, bu ham ko'p fikri yomon ki bizaga hamisha dars o'qalim umr bo'lgan. Bu bir ta'lim tarbiyaning bir dona ayblaridan afg'onsonga shuki ala dars o'qingan bor davlatga ishla. Vaqtki davlatga ish olmadingiz, moyissiz, ala men dars o'qidim, bundan istifoda qilmadim. Tamom dunyoga hamma kurizamga borib dars o'qib davlatdan ish olmaydi. Ishod janoblarim, buni endi shu yerda yana bir savol bersam, siz aytayapsizki, odamlar, xotin-qizlar savoddan ma'rum qolmasligi uchun uylarda ularga dars berilishi kerak, har kim o'z oilasida deyapsiz. Endi siz ancha muddatdan beri bu sohada ish olib borgansiz. Hozir shu jarayon yo'lga tushganmi? Mana shunday harakatlarga qaraganda, ba'zi do'stlarni suhbatlariga qaraganda, bali, ko'p kam shaklda ba'zilar xorijdan to'xtab, masalan, ish boshlagan bir tezodlarga iPad tavzi qilganlar yo bir kichkina kattaroq projalarni olgandilar, ammo bu o'sha nima kifoyat qilmaydi bu harakatlar. Ish har narsa xorijdan to'xtab ish bo'lish bilan ham ko'plar tarafdor emasman. Shu ichkariga, o'sha tabiiy shaklga, o'sha mardum uyg'onib bir kichkina barnomalar tuzatib, shu odamlarga qaror emaski biza ko'p katta fakultetlarni ijod qilsak, o'sha bir odam bir sohaga yaxshi taxassus topsa, o'sha yaxshi zindagilik qiladi. Men misolim shu bir vaqt aytaman, bir
kechirim so'rayman har kimga tegmasin. Bir noloyiq ustoddan, bir noloyiq doktordan qara, bir yaxshi mohir najjorda hozir iqtisodi yaxshida. Nima chunki mohir najjor ro'ziga 1,5 ming ham ishlab chiqadi, ammo bir noloyiq doktor ham aytolmaydiki 200 rupaga mariz ko'rsa. Har narsani o'sha taxassus shaklga kichkina soyaga o'sha o'zini masruf qilib xotin qizlar yo ayt mana bu kompyuter yo kompyuter science vasi ko'pulim nima bo'lgan dunyoga juda ish ko'pdi bu soyaga o'zlarini masruf qilsa hozir masalan Code Inspire degan bir maktab yaratga bor edi Freshta Fruh ismi u asos guzorlik qilgan edi. O'sha qizlar hozir dizayning qilamilar, kod application tuzataminlar, ba'zi veb-saytlar dizayn qilib, guzaronni o'tkazib o'tiribdi. Ya'ni bu asosga qaraganda yana mardum ishkardan har kim o'z oilasini, o'z qavmini, o'sha o'zini xatarga taylamasdan yana bir begona qizga borib tadris qilsa malol voqi bo'ladi hozir davlat nimonisi bo'ladi o'sha yo bir xotin yo bir muallim tavonoyisi bor uni hech kim mana qilolmaydi kira hech kim ham bu uyga borib qolin tutmaydi kira u tadrisga boshlasa xudo mehribon bir o'z Afg'oniston davlatini fikri o'zgarishadi va inshaalloh taolo men bahsi diniga kirmayman chun taxassusim bu arsada emas bu mavzuga na islom na hozirgi asr nimasi muxolifati bor na islomni muxolifati bor bu ko'proq bir mavzu hatto tolibonlarni o'z arasida shu mavzuga ittifoq nazar emas ulamolar ba'zilari sezchor afg'onistondan ko'p choqdanmiz Irondan pokistondan har tarafdan sez chiqib to'xtabdiki qizlar dars o'qisin, xotinlar ishlasin deb. Siz o'zingiz mana bu sohada ancha ish olib borgansiz. Qanday tavsiyalar qilgansiz? Hozir o'zingiz ham bilan ish boshlagansizmi bu sohada? Afg'onistonda bo'lgan maktablarimiz davom tartib turgan. Biz rasmiy maktablarimiz, rasmiy universitetimiz bo'lgan uchun faqat biz hozirki programmamiz erkaklarga ta'rif qilib o'tamiz. Hatto biz ham Afg'onistonda ichiga ko'p bola ish jiddi shaklga boshlamanda Afg'oniston aholisi mana bu kun ochiladi erta ochiladi deb to'xtatdi. Biz ham o'shandayki 35% bizni tamom universitetimizda qizlar shakl beradi. Ular vaqtiga nima qilganda biz bir umidvorlik berib to'xtatdik bu kun erta davlat mumkin. Shakli nimaga ham aytib ko'p qotish shaklga emaski bir muddatgacha tavaqquf berilgan deb nima tushunamiz xudo qilsin o'shanday bo'lsin ammo biz hozir qizlar uchun Afg'onistondagi bo'lgan muassasalarimiz hech bir nima faoliyat tarqatmaydi faoliyat qilmaydi chunki Afg'onistonda qonuniga tobe bir muassasa ammo ko'rabizki kelajakda nima shaklda qayerdan to'xtab nima shakl kimlarga zarar eshitmasdan hech kimga zarar eshitmasdan biz bir pursani boshlaymiz deb tushunamiz ammo hozirgacha hech bir harakat qilolgani yo'q biz chunki hanuz ham umid bor Afg'onistonga biz o'sha maktablarimizga o'sha universitetlarimizga qizlar kelib o'sha islomiy shaklga o'sha shar'iy shaklga o'sha nima ekan qonun qo'ysalar o'sha shakliga dars beramiz deb turdi va bizni iltimosimiz toliblardan shu loaqal 57 kishvari islomni ichidan bir mudilni bizga intixob qilsinlar bizning mudilimiz mana shu mudil omizishimiz shu mudili hijomimiz shu mudili ijtimoiyimiz shu biz o'sha mudilga qarab harakat qilsak hozir bu dunyoni ichiga bir dona mamlakatki dars o'qimaydi qizlar nima bir Afg'oniston deb loaqal mana bu arab o'lkalaridan bo'lamiz yo bu chegara o'lkalaridan bo'ladi shulardan bir model intixob bo'lsak biz u modelga qarab ishimizga boshlasak davlat modelga o'sha modelni keltirib qonun tuzsak biz inshaalloh taolo qizlarga ham dars bersak deb tushunamiz Afg'onistonda xususiy sohada ancha ish olib borildi xususiy oliy dargohlar ijod etildi xususiy bilim yurtlar endi
Bu kançalık tasir yetkizgen buna şu hatun kızlarını talimden marum kalışı sizlerin işlerinizge şu hususi bölüm yurtlar, hususi fakülteler sahasıda. O şene ki men sizge ilgerem işare etkizdim. 35% bizi numarası hatun kızlar, şagirlerimiz, mahsullerimiz, hatun kızlar tashkil topadi. Ya'ni biz o'sha avoidimiz, o'sha umidimiz shu 35% shu hozir to'xtatildi. Va ikkinchisi bo'lsa bu Afg'onistonda iqtisodiy qiyinchiliklar. Bois bo'lganki, xususiy deganda o'sha biz 100% tamoman avoidimiz marbut va fisi shogirdlar bo'ladi, mas'ullar bo'ladi. Hozir biz masalan xususiy pantlar ba'zilar 180 muassasalarni qoldan bergan, ba'zi muassasalar 160 qoldan bergan, ba'zilar mutafovit 140. Ya'ni ham erkaklar ozilgan, qizlar buni to'xtaldi, erkaklar ham ta'sir talagan iqtisod. Bu uchun biz xususiy pantlarda vaziyati juda og'ir, xususiy muassasalarda avoid lahozdan ko'p pora qiyinchilikka nima bo'lgan biz ro'baro bo'lganmiz. Buning uchun umidvormizki tezlikda hozirgi hukumat Afg'onistonda sharoit iqtisodiy ham tuzaltirsa va insonlar o'sha angizasi bilan past dars o'qimoqqa boshlasalar kitob Afg'onistonda bir umidga, bir sazaminki, bir o'lgik unga insonlar tinchlik bilan, zarfiyat bilan, sulh bilan va amniyat bilan yashasinlar. Endi bundan tashqari nima qilish kerak? Qanday yo'llarni tanlasaki to xotin-qizlar ko'proq shu o'z darslarini davom ettirsa? Men suhbatim bo'ldiki, e'tirozlar Afg'onistonga yo'li qolmagan. Hozirki turib hamma e'tiroz qilsa biz o'qiymiz deb bu yilini bu shun qolmagan ko'p ya'ni hozir hukumat bir hukumat amoratiki ko'proq e'tirozlarga nima qilmaydi o'sha usuliga qaraganda tavajjuh qilmaydi yagona yo'li buki o'sha kasoyki dashka chiqqan yo ba'zi nihotlar ba'zi ilmi shaxsiyatlar bir shaklda bir qonunni birga berib bu amoratni rahbarlarini amirlarimdan suhbatga kirishib ular bilan jiddiy bir munozaraga kirish kerak, qanoat berish kerak ikki tarafni. Biz aytamizki eski nizom 100% durust edi, kamchiliklari ko'p edi, ba'zi narsalarga jiddiy shaklga qaralmas edi, tanqidga joyi bor bir hukumat edi, ammo o'sha tanqidlarni yo'lini to'xtatib bu hukumatga o'sha tanqidiy savollarni qabul qilib yaxshi savollarni ham ko'rsatib hukumat bilan bir o'sha milliy shaxsiyatlarimiz, manzurim siyosiy shaxsiyatlar emas, milliy shaxsiyatlarimiz, ilmiy shaxsiyatlarimiz bir fikrga, bir jamoat bilan bo'lib o'rtaga kirmasa, boshqa bu ulusvollarga hozir siz bug'da yetishtira olmaysiz. Uni yetishmaydi. Ko'p qiyinchilikka bu audio, video, internet shaklida bu kitoblarni yetishtirish ko'p juda qiyin bo'lgan. Bu ya'ni biz ta'sir bera nima qilamiz? Ta'sirimiz o'rtaga keladi shu ishda faoliyatlagamu. Eskida 180 insonlar dars o'qisa, hozir mana shu tamomi fikr zikrimizni bir yerga qo'yib shu nimaga boshlasa 130 dan izofa ta'siri bo'lmaydi. O'shaning uchun biz iltimosimiz shuki hozirgi hukumatdan qizlar uchun o'sha sharoit islomiy, o'sha sharoit shar'iyni barobar qilib ijoza berilsa, qizlar dars o'qilsa juda bir yaxshi ish bo'lib qoladi. Afg'onistonning chekka mintaqalarida ham ta'limdan mahrum qolgan bolalar uchun dars o'qish zaminasini yaratish xususida sa'y-harakatlar boshlangan.
jumladan Foriyo viloyatining Davlatobod tumanida bir qator yoshlar ayni maqsad bilan maxsus ta'lim markazini ochishgan. Ularning aytishlaricha kambag'al oilalar farzandlariga ko'ngilli yoshlar tomonidan tekin dars berilishiga qaror olingan. Ulug' Tengri taoloti bilan biz Foriyob viloyatining yoshlari Ulusvolik Davlatobod qariy to'qonaqalarga bir qonun o'muzishi va farhangi ochdi va berga bu yoshlar kelib o'qiydi va o'qituvchilar bor berga. Okay, bu qiyin sharoitda ham bizda ne farhangimizni esdan chiqaramiz va ne o'muzishdan, ya'ni o'quvdan qayrilamiz. O'quv tomon boramiz, shunday ko'ribsizki, berga namoyishi farhangimiz bor bizlarni. Mening otim Zilmay, shu qariyadan bilaman. Ovuzskoy Arvonning shogirdlaridan birisiman va mavjud kimoyimman. Oyamdamni yaxshilik qilish uchun talash qilaman. Qonun o'muzishi va farhangi Arg'unda o'quvchilarni birtasini otasiman. Qonun o'muzishi va ilmiy Arg'undan ustozlaridan tashakkurlik qilaman. Avlodi mardumda ta'lim beradi, parvarish beradi. Avlodi mardumlarga kelib, har raqam tillarda o'zbekcha tilini va diga tillarda berdan ta'lim olayapti. Bir jahon bularni qilgan faoliyatlardan minnatdorchilik bilaman. Sog' salomat bo'ling. Ulug' Tengri taoloti bilan mening otim Xolbeyzo Imron Rahim taxallus qilaman. Bu qonun o'muzishi va farhangi Arg'unda bir ustozlardan birisiman. Albatta inglizcha tarjima qilaman berga. Alhamdulillah ko'p faoliyati yaxshi va o'quvchilarga yaxshi ta'sir musbat taylagan va bu tedod va yo soni o'quvchilarimiz har roz ko'yadi, ko'ymoqda. Va bu shu nima tufayli, albatta ta'siri musbat taylagan shu o'quvchilarga bizlarni tadrisimiz bu qonunni o'muzishiga bir ilmiy tadris bo'lmaydi, balki farhangiy, ijtimoiy va hamma boshdan tadris bo'ladi va bir jahon sportzorlik qilaman, minnatdorchilik bildiraman. Avliyo Itilobi o'quvchilarimizdan keldi, berga o'z so'zlarini yuritib bizlardan tashakkurlik va minnatdorchilik bildirdi. BBC'nin haftalik miros barnomasi ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomaga qadar men sizlar bilan xayrlashaman. Sog'u omon bo'ling.